kuyov bola birinchi bo'lib bismillo deb asal yalatasiz. Keyin bo'lsa, yanga biz ham bilamiz 30 yil Leyla qayda bermagan bo'lsa kerak. Xo'p, uzr. Mehmonlarga qaroring. Uzr, uzr. Xo'p. Malikaxon, bemalol yuzingizni ochib o'tiravering. Nima qilyapsiz? To'yimiz rasmlarini internetga joylayapman. Baxtliligimizni hamma ko'rsin. Unda yon atrofga qarang, hozir bundan ham muhim ishlar bor. To'g'ri aytasiz. Ko'ngillarim rasmini hali o'rtoqlarimga jo'natmadim-ku. Shuni jo'natib oling. Bo'ldimi? Boshlaymiz bu bo'lmasa? Ha, ha, siz boshlayvering men hozir. Bir o'zim nimani boshlayman? Bu asalni sizga yedirishim kerak ekan-ku. Asal? Men bu istoriyamga qo'yib, bijonalarim ko'rsa qanaqa baxtliligimmi? Bo'ldimi? Uf, namuncha shoshqalarsiz. Umringizda birovga asal yedirmaganmisiz? Ha, yedirmaganman-da, shu sizga asal yedirishni 30 yil kutdim, shu bir yediray shu asalni. Hozir to'xtab turing, shoshmay turing. Live store'dagi rasmlarimizni Telegram kanalimizga qo'yib oling. Odamlar ko'rsin, baxtliligimizni. O'l bo'lmasa. Bo'ldi, qo'ygin shu telefonni, ichiga kirib ketdi-ga. 70 yil yashaysanmi, yo'qmi? 65 yil umring telefonda o'tib ketyapti. Va soat 3 bo'ldi, hozir tong otadi, ishga ketishim kerakmi? Qarang, qarang, Instagramdagi rasmimizga qarang, mana qilib yozib qo'ydim. Bu kunlarga kelish uchun qancha to'kdim, deb. Kuyib bo'lgan degani uchun endi menda ham bor er. Sekinroq kel. Xotin bo'lmay o'l. Hamma ko'rsin baxtliligimni, qo'shnilarim, tanishlarim qanaqa joyga tushganimni ko'rishsin. Voy, hayotda ham baxtli bo'laylik, bunda telefonda emas, hayotda ham. Hozir to'xtab turing, shunda TikTokga ham qo'yib oling. Uylansam, chiroyli oila qilaman, shirin-shirin bolalarim bo'ladi. Xotinim bilan mazza qilib gaplashib o'tiraman deb niyat qiluvdim. Gaplashib o'tirmoqchimisiz? Telegramga kiring, Telegramda gaplashamiz. Saykras qarindoshlar guruhpasida ikkalamizni stikerlarimizni tashlab o'tiribman. Kirib kel shu telefonga, yesa shu telefon seni. Ona. Tong otdimi? Hech kim kirmayotgan bo'lsa ham, tirish diskka ham qo'ydim. Qayerga ketyapsiz? Qayerga ketardim? Ishga ketyapman. Orzu havaschi, bolachi. Orzu havas? Bola? A Telegramingga qara. Telegramingni tashlab yuboraman.